men bolalar shaharchasida yashayman meni bu yerga 5 yoshimda tashlab ketishgan ajralib ketgan arosatda qolgan bolalar juda ko'p bizga bu yerda yaxshi qarashadi a'lochi, yaxshi boli bola bo'lishi uchun hamma sharoitlar bor lekin lekin baribir biz ota onamizni sog'inib ularni kelishini har doim kutamiz Qaniydi qaniydi ota onalar bir birlar bilan urushmay bolalar bilan hamisha birga yashashsa dadalar bilan ayollar hech ham urushib qolmasligini ular ajralib ketmasligini xohlayman otam bilan onam har doim urishardi urushib ketishgandan keyin ajrashib ketishgan otam boshqasiga uylangan onam boshqasiga yerga tegib ketgan keyin meni shu yoqqa tashlab ketgan men <laughs> tutorga <ditar yakıt> <laughs> qatnashaman konsertlarga borganimizda hamma tutorchaganda, hamma orqishlasa otamni onamni eslayman an shunda ana shunda meni otam bilan onam nimaga erishganini ko'rishini xohlayman ular lekin kelmaydi ko'rgani hozir men ota onamni sog'inaman otam bilan baxtli yashashimni xohlayman onamga she'r aytib yozganman ularga yetib bormasa ham men hozir shu she'rimni aytib beraman Ana ne ekeceğim hayat tohtap kaldı. Siz siz biraz menge kim sorup durgen yüreğiniz. Ata canım siz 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 benim, bana, divarın, siz menin bağlıdır varım siz. Menin varlığım siz. Siz dünyada siz menin bağlıdır varım siz. Uyanaydı. ko'nglim taskin topadi qani endi ota onamni yonida bo'lganim edi ukalarim bordir lekin ota onam ajrashib ketgan bir biridan onam bilan otamni ko'rmaganimga o'n ikki yil bo'ldi ajrashib ketib meni shu yerga tashlab ketishgan mendan ham boshqa umuman ota onasi yo'q chin yetimlar ham bor lekin meni ota onam tirik bo'lib bu yerga hali kelib bir kun ham ko'rib ketmagan doim maktabga borganimda do'stlarim, ota onalari kelib olib ketadi meni hech kimim yo'q turaveraman shu yerda qani edi ota onamni yonida bo'lganimda edi aytganini qilib yonida yugurib yurardi umuman og'irligim tushmaslara ukam bgan ukamga qarab yurardi Папа развелись. Потом папа ушел от моей мамы и начал другой жизнью жить. А потом мама уехала в Россию. А я осталась у моей старой бабушки. Мне еще было 10 лет. А потом бабуля меня привезла сюда. И я каждый раз скучал по своей маме и бабуле. По всем я скучала всегда. yoshligimdan dadam bilan ayam ajrashib ketishgan dadam boshqa oila qurganida ayam boshqa turmushga chiqmadi dadamni kutdi dadam kelmadi keyin yanvar yanvar fevral fevralni boshida o'tib qoldi meni onam dunyodagi eng go'zal ayol edi mehribon edi shirin so'z edi dadamni boshqa oilasi borligi uchun menuga sig'madim keyin shu yerga kelib qoldim ayam dadam hech qachon yomonlamagan menga seni dadang bir kun kelib olib ketadi degan edi olib ketmadiyu olib ketmadiyu olib ketmadi. ketmadiyu parokanda bo'lgan oilalarning aro yo'lda qolgan farzandlari ularning mayus ko'zlariga boqib dil nolalarini tinglar ekansiz beixtiyor ko'zlaringizga yosh keladi ota onasining ajralishlariga o'zlarini aybdordek his qilayotganligini sezasiz parchalangan oilalarning aybsiz qo'shtirnoq ichidagi aybdor bolalari men xudo xohlasa katta bo'lganimda taniqli <throat> mashhur pianinochi bo'laman eng yaxshi ko'rgan <satklore> musiqamni ota onalarga chorib beraman kelajakda buyuk inson bo'laman buyuk inson bo'laman katta bo'lganimda harbiy bo'laman vatanimni himoya qilaman chiroyli uyda bolalarim bilan yashayman bolalarni tashlab ketmayman И я, конечно, хочу, чтобы никто никогда не разведился, и хочу, чтобы каждая мать жила спокойно со своим ребенком, ласкала его, целовала, обнимала. В каждой доме было счастье, чтобы ребенок смог спокойно сказать, это моя семья, это моя семья. hech kim hech qaysi ota onalar ajrashmasin bolalarini bu yoqqa tashlamasin shuni orzu qilaman men hammani ota onasi borligiga havas qilaman ota onasi borligiga havas qilaman shundaygina shirin farzandlarini qanday ota ona tashlab qo'ydi ekana degan savol hayolingizdan o'tdi to'g'rimi ming afsuski yechimini topsa bo'ladigan arzimas sabablarni deb o'z oilasini barbod qiladigan va farzandlariga tirik yetim degan tamg'ani meros qoldiradigan odamlar oramizda yonimizda hattoki ichimizda xuddi bir kitob misoli undagi qissaning mazmunli yoki mazmunsiz bo'lishi o'zimizga bog'liq yodimizda tutaylik undagi qissalarni bir kun kelib farzandlarimiz o'zimizga o'qib beradilar oilaviy hayotdan bahra olish baxti unga erishish uchun inson hayotning tashvishlariyu qiyinchiliklarini yengib o'tishga intiladi rohila opa bundan 20 yil avval og'ir xastalik oqibatida ko'zlarining nuridan butkul ayrildi farzandlari hali juda yosh turmush o'rtog'i mansur aka navqiron edi oilasining butligi va farzandlarining baxti uchun sabr qanoat va matonatni o'ziga do'st bilgan mansur aka jufti halolining qo'llarini mahkam tutdi va ularga ruhan dalda berdi men o'zim ko'zim ojiz bo'lib qolganligi uchun xo'jayinim meni u yoqqa bu yoqqa olib boradi qoladi doktor desa doktor bir yellarga borsak birga borib kelamiz shu xo'jayinim bilan men allohga shukur yaxshi yashayapman qarang mana ham farzandlari bor ham men manaunaqa ko'zim ojiz bo'lib qoldi menga qaraydi shu kishi ollohga shukur uni umrini bersin rizqini bersin salomatini bersin deyman yaxshi hamma yoqqa qaraydi mana yigirma yil bo'ldi xo'jayinim hozir qanaqa bo'lib ketgan lekin baribir o'zimshu avvalgi holatini alla yaxshi qanaqa qilib yurganini bilib turaman yosh niyeti qanday yurgan bo'lsa hayolimda ashu deyman d bunday qo'llarimni ushlab uni ham maatlarini munday bunday qilib qo'yaman yuribsizmi yaxshi yuribsizmi deb qo'yaman ha rahmat xo'jayin yaxshi deb u ham aytib qo'yadi suyunib o'tiramanda ollohga shukur mana shuncha yil mana yigirma yilni buyog'i ko'zim ojiz bo'lib qoldi lekin u kishi meni biror marta ber narsa demaydi qaysi yerlarga bolnitsalarda yotamanmi boshqa shaharlarga borib kelamanmi yetaklab borib keladi men anshu avval qanday u kishi qanday bo'lsa hozir ham menga shunday deb o'ylayman juda ko'p vaqtda she'r yozaman avval yozardim o'zim hozir ham yozaman shunaqa ham yaxshi ko'raman ana oqqa ko'chirishga hali neveram bor ismigul ana shunga ko'chirgin deyman Allohga shukr, shu kishiga atalgan ko'proq dadasiga ham she'r yozaman Unga kein yozish ham u yozayotganinizdachi ko'ngliz qayil biz shunaqa kulib-kulib anaqa bo'lib yozgiz kelib yozish ham juda qiyin lekin <laughs> u xo'jayinga kelganda gapim juda chiroyli kelavoradi boshlanish sababi shu nervlar shamollagan degan diagnoz qo'ydi lekin shu boshida jinda shikast bo'lgan ekan shu sabab bo'ldi-da. shu bilan doktorlarga ko'rsatdik toshkentga bordim operatsiya qilishdi operatsiya qilmasak e, uzoq yasha olmaydi degan diagnozni qo'yishdi ular keyin men rozi bo'ldim operatsiyadan keyin ko'rmay qoladi dedi unga ham rozi bo'ldim yashasa bo'ldi dedi aytganday bo'ldi operatsiyadan yaxshi chiqdi lekin ko'rmay qoldi ko'zlari o'sha e, vaqtlar endi men uchun juda og'ir og'ir kunlar bo'lganda oshu operatsiyaga kirib ketayotganda uni holatlari uni sochlarini oldirish kerak edi endi uni gap bilan ta'riflayolmayman u shu oxirgi marta ko'zlari bilan ko'rib turishir yorug' dunyoda eng asosiysi men buni bilardim lekin hech kimga aytmaganman uni o'zi bilarmid o'zi bilmar edi meni shu og'ir damlard uni ko'niktirib olish bu shu yorug' dunyoda ko'rmaslikka buni ko'niktirishni o'zi juda qiyin ish farzandlaringiz <Sessizlik> judayam yosh bo'lgan ha farzandlarim o'quvchi edi hammalari o'quvchi edi hali turmushga ham chiqarmaganman uylanmagan edim <Sessizlik> keyin ularni ah, hayotini o'ylab izlardi menga kim qizini beradi kelin qilib qizlarimni kim oladi onasi bunaqa ahvolda bo'lsa deb ko'p ezlardim ollohga shukur o'qitdim aytgan kasblarga hammasini yo'naltirddim ollohga shukur qizlarimni ham joy joylarga berdim kelinlar oldim yaxshi o'sha paytda farzandlari juda yam yosh bo'lgan baribir ro'zg'orda ayolqanday kimni zimmasida bo'ldi o'zimda di albatta endi farzandlarim biladi esida bo'lsa kerak hammasi ovqatlarni bilardim ularda. vaqti kelsa kirlarni yuvardim o'zim qizlarim ham yosh bo'lgan uni qo'lidan uncha ish kelmaydigan shu narsalarni hammasi og'irchilikda o'zim olganman lekin shunaqa bo'lganda ham siz ajrashibkeltirma keltirmadim kibo'lganmi mansur aka bo'lgan ilojiga ilajsiz bo'lmaydi deydi bunisi bunisi shunaqa taklifni ham qilgan lekin sizni rad javobingiz yo'q men ularni gapiga quloq solmaganman endi hali yoshsan endi yani shu hayot shu bilan o'tasanmi endi degan gaplarni qilishgan lekin men quloq solmaganman chunki men ayolimni hurmat qilardim o'ta keyin Ge kelajagidi farzandlarimni kelajagini o'ylardim agar mana shunaqa yo'llarn tutadigan bo'lsam oila tugardi farzandlar tarqalgan bo'lardi har xil ko'chalarga kirish aniq edida men buni bilardim shuning uchun ham men bunaqa ishlarga yo'l qo'ymadim dadam haqida juda ko'p gapirsam qancha gapirsam kam sababi bizni turmushga chiqarishda singlimni ukalarimni uylashda bizga sep qilishda ukalarimga kelin olishda bizga ham ota bo'ldi ham ona bo'ldi dadam onam kasal bizni oq yuvib oq tarab maktabga chiqardi oziq ovqatimizni qilib ovqatimizni qilib tayyorlab kiyimlarimizgacha tayyorlab berdi men qancha gapirsam <laughs> til ojiz dadam erkak boshi bilan ayol kishini hamma ishlarini dadam zimmasiga yulatilib o'z zimmasiga oldi hamma narsani dadam qildi biror marta charchadim deb nolaganlarini eshitganmisiz hech qachon men onamni orqasidan shuncha kun ko'rib biz farzandlarni orqasidan uyli joyli qilib boshqa qilib hayotidan hali nolib Ona charchadim onang bunaqa degan gapni hali shu kungacha men eshitmadim onamni biror marotaba hali sen shunaqasan yoki sen deb bir jahl qilganini ko'rmadim onam kasalligi sababli ko'zi ojizligidan keyin chamasi bir 3 yil 4 yillardan keyin qiynanganida onam bir kun meni to'ng'ich farzandini chaqirib aytdi 'olalarimga aytdi endi meni ko'zim ko'rmas ekan dadalar hali yosh dadalarni ayolga esli xushli uyim deydigan ayolga uylab qo'yinglar dedi bu gap qanchalik og'ir bu gapni hech kim aytolmadi xolalarim aytishdi dadam ayamga qaytib shu gapingni gapirsangiz u oh, holatga dadam tushib dom dedi yig'ladi boshqado unaqa gapingni qaytib men eshitmay seni og'zingdan debad ayam onamni gapirdi mana shu yillar o'tdi qancha yil o'tdi lekin dadam biror marotaba bir hayolidan unaqa yomon narsa o'tganini men hayotda qiynalyapman degan narsani dadamdan eshitmadik qaysi faslni yaxshi ko'rasiz ahia bahor fasli bahor borluq go'zal maysalar <laughs> go'zal ko'nglim neni istaydi bugun borini aytolmay borliqni <laughs> zavt etgan yashil maysalar <laughs> menga taskin bergin bir oz bo'lsada kimnidir kutaman kimgadir intoq qiynalgan yuragim quloq solgina gohida o'y surib qolaman mayus gohida to'y qilib quvonchim cheksiz farzandlar tilagi yetishgancha ros o'zimni ovutgan qalamim xolos tasvirga olish jarayonida bizga 8 yoshli mehrinoz qo'limizga mana bunday o'z qo'llari bilan yasagan konvertni tutqizdi va mendan juda qattiq iltimos qildi bu konvertni onajonisi uchun yetkazib berishimizda bu konvertda na manzil na mehrinozning ota onasining ismi yozilgan faqatgina onajonimga degan so'zlar bor xolos onajon men sizni juda juda yaxshi ko'raman har kuni sog'inaman sizning yoningizda bag'ringizda uxlagim keladi sizni sog'inib kutyapman agar bolalar shaharchasida bugun biz bilan suhbatlashgan bolajonlarning ota onalari bizni ko'rib turgan bo'lsa ularga men ko'rsatuv muallifi sifatida emas bir ona sifatida murojaat qilmoqchiman farzandlarini aro yo'lda tashlab ketgan ota onalar murg'akkina yuragiga sig'may to'lib toshayotgan sog'inch nahotki sizning tosh yuragingizning bir chetidan joy ololmagan bo'lsa ko'zlaringizni oching siz bugun farzandingizga juda ham keraksiz ular hali juda ham kichkina sizning yordamingizga maslahatingizga mehringizga muhtoj va unutmang ertaga siz ham ularga ehtiyoj sezasiz ana shu paytlarda ularga cho'zgan qo'llaringiz havoda muallaq qolmasligi uchun bugun farzandlaringizni bag'ringizga bosing ularni qo'llaridan mahkam tuting